Assalomu alaykum. Fikrlar chorrahasi ko'rsatuvi yana efirda. Ko'pchilikka yaxshi ma'lumki, fikrlar chorrahasi ko'rsatuvi ma'lum muddat mobaynida tanaffusda bo'ldi. Chunki ba'zan odam o'ylab olishi, yangi mavzularni topishi, yangi insonlar bilan fikr almashishi uchun birozgina tanaffus, biroz vaqt kerak bo'ladi. Hurmatli tomoshabinlarimizga biz shuni mamnuniyat bilan aytishimiz mumkinki, bundan keyin fikrlar chorrahasi turli mavzulardagi shu yurtimizda amalga oshirayotgan ishlar borasida, bu jarayonda yuzaga kelayotgan muammolar borasida o'zining qat'iy pozitsiyasida mavzularni ko'tarishda davom etadi va biz bugun ham mana shunday yurtimizdagi eng muhim bo'lgan mavzulardan biri haqida suhbatlashmoqchimiz. Bu inflyatsiya mavzusi va bir qiziq ma'lumot bor. Yaqindagina Markaziy bank shunday prognoz qilyaptiki, 2020 yil uchun inflyatsiyaning bazaviy prognozi 12-13.5% darajasida belgilanibdi. Bu haqda o'sha Markaziy bank axborot tarqatibdi. Suhbatimizning dastlabki qismida mana shu prognoz haqida fikrlashmoqchi edik. Teletomoshabinlarimizga yana shuni ma'lum qilmoqchimizki, bundan buyon bizni ko'rsatuvimiz 3 raundga bo'linadi. Ko'rsatuvimizning birinchi qismi fikrlar deb nomlanadi va bunda har bir ko'rsatuvimiz mehmoniga 2 daqiqadan o'z fikrini bayon etishga vaqt ajratiladi. Vaqt pul bo'lgan zamonda fikr ham qisqa lo'nda aniq bo'lishi kerak. Umuman o'zi inflyatsiya tushunchasini boshida qisqagina aytish kerak, chunki inflyatsiya bo'yicha aholida, ko'p sonli o'sha fuqarolarda turli xil tushunchalar shakllangan, chunki aytish mumkinki, xalqimizda umuman tajribada ko'p ko'ramiz, moliyaviy savodxonlik darajasi unchalik yuqori emas. Shuning uchun inflyatsiya bo'yicha iqtisodchilar juda ko'p ta'riflarni berishgan. Bu ta'riflanishda eng ideali bu pulning xarid qobiliyatini tushishi. Ya'ni misol qilib keltiradigan bo'lsak, yil boshida 100 ming so'mga sotib olish mumkin bo'lgan kundalik iste'moldagi narsalarni miqdori yil oxirida tushib qoladi. Ya'ni 100 mingga shuncha narsa sotib olib bo'lmaydi. Hozirgi o'qib berganingizda, ya'ni bu yilgi inflyatsiyani prognoz darajasi 12-13.5% bo'lishi, bu Markaziy bank tomonidan targetlash deyiladi, maqsad qo'yilyapti. Ya'ni maqsad bu umuman shu paytgacha inflyatsiyaga rasmiy javobgar, inflyatsiyaning bo'lishiga rasmiy javobgar sifatida Markaziy bank katta sahnaga chiqmoqda. Prognozni o'zi qo'yadi. Bu umumiy makroiqtisodiy prognozlardan emas, bu maqsad sifatida qo'yilyapti bundan buyog'iga. Ya'ni shunga butun Markaziy bankni, butun monetar pul kredit siyosati shu narsaga qaratiladi. Ya'ni inflyatsiyani shu koridorda saqlab qolish. Demak, bu yil davomida chiqadigan barcha o'sha harakatlar, bo'ladigan barcha o'sha me'yoriy hujjatlar borasidagi harakatlar ham, qabul qilingan me'yoriy hujjatlar borasida va boshqa barcha o'sha pul kredit siyosatining dastaklari, bu yana keyinroq to'xtalib o'tamiz bu bo'yicha, hammasi shu narsaga qaratiladi. Bu bir yil uchun emas, bu xabaringlar ko'pchilik xabari ham bo'lsa kerak. Bu yil uchun 12-13.5% bo'lsa, keyingi yil 10%dan pastga tushirishga maqsad qilindi. Inflyatsiya mavzusiga to'xtaladigan bo'lsak, inflyatsiya bu qanaqa ta'rif berilishidan qat'iy nazar, bu xalqqa qo'yilayotgan qo'shimcha soliq, yashirin soliq deb hisoblanadi. Bu uchun? Chunki sizni ishlab, mana siz ishlayapsiz, misol uchun 1 million maosh olasiz. Yil boshida shu qilgan ishingizga yarasha shu maoshingizni oldingiz. Yil oxirida shu maoshingizga yarasha qilgan mehnatingizga yarasha mahsulot sotib ololmaysiz. Inflyatsiya bu soliq, yashirin soliq. Iqtisodiyot o'zini oldiga qo'yilgan vazifani bajara olmayotgan paytda inflyatsiya ro'y beradi. Deflyatsiya bor, endi teskarisi bu narsani u juda iqtisodiyoti juda ham rivojlangan mamlakatlarda bo'lishi mumkin, lekin asosan dunyoni barcha mamlakatlarda inflyatsiya bor deb hisoblasak bo'ladi. Inflyatsiyani qanaqasi ta'rif berilishidan qat'iy nazar, inflyatsiyaga bo'lgan munosabatda har doim negativ bo'lib kelgan. Lekin inflyatsiyani faqat negativ tarafidan qarash ham noto'g'ri bo'ladi. Inflyatsiyani pozitiv tarafi ham bor. Shuning uchun bizada imkon bo'lgan taqdirda ham Markaziy bank ham, Moliya vazirligi ham, Iqtisodiyot vazirligi ham inflyatsiyani ma'lum miqdorda ushlab turishadi. Inflyatsiyani kamaytirish yo'llari oson. То есть bu faqat targetlash yoki boshqa yo'l emas. To'g'ridan-to'g'ri juda ham anaqa
kardinal keskin choralar ko'rish bilan inflyatsiyani to'xtatish mumkin. Lekin bu ishni qilishmaydi. Sabab nimada? Ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning miqdori iqtisodiyotga kerak bo'lgan iqtisodiyotdagi pulga nisbatan kam. Byudjetga ijtimoiy yuklama juda ham katta. Ishlab topish hali yetarli darajada emas. To есть mahsulot ishlab chiqarish, eksport qilish va hokazo yetarli darajada emas. Xo'p, Alisher aka fikrlarini ozgina kengaytirib berishga harakat qilaman. Sodda til bilan aytadigan bo'lsak, haqiqatda inflyatsiya bu yomon tushuncha degan fikr ommada mavjud. Aslini olganda inflyatsiya yomon tushuncha emas, yaxshi tushuncha ham bo'lishi mumkin. Qaysiki iqtisodiyotni normal o'sishi uchun kam foizli inflyatsiya bu tabiiy jarayon. Normal o'sayotgan iqtisod uchun bu kerak. Inflyatsiyaning umuman yo'q bo'lishi bu iqtisodiyotda tezligini past o'sish tezligini pasaytirib yuboradi. Shu nuqtai nazardan inflyatsiya kerak va hamma davlatni rivojlangan davlatlarda inflyatsiya bor va kichik sondagi foizlarda deylik 1 2 3 4 foizgacha bo'lsa bu iqtisodiyotning normal o'sishiga kerak bo'ladi. Bizda inflyatsiyani doimiy ravishda baland ko'rsatkichda bo'lganligi uchun yoki baland ko'rsatkichdagi inflyatsiyasi bor bo'lgan davlatlardagi xarid qobiliyatini keskin bilan aytgan pasayib ketishining hisobiga aholida inflyatsiya bu yomon tushun yomon narsa degan tushuncha paydo qilingan. Bo'yicha aytadigan o'sha ko'rsatkich 12 yoki 13.5% o'rtasidagi inflyatsiya ko'rsatkichi bu haqiqatda aholini to'g'ridan-to'g'ri xarid qobiliyatini teng foizda sizlayotgan 12-13.5% barobarida xarid qobiliyatini pasayish degani. Albatta bu yoqimli holat emas. Qaysi kasb egalaridan bo'lishdan qat'iy nazar. Alisher aka aytganlarida bu inflyatsiya bu shunaqa narsaki ikkinchi nomi e'lon qilinmagan soliq. Qaysiki siz cho'nchagingizda puliz bo'ladi, sizga soliq e'lon qilinmagan, siz uni to'lashga majbur emassiz go'yoki, lekin o'sha cho'nchagingizdagi pulning qiymatini kamayishining hisobiga avtomatik ravishda o'sha narsani to'lashga majbur bo'lasiz, chunki sizning xarid qobiliyatingiz pasayadi. Inflyatsiyani haqiqiy o'rnini belgilash bu bo'yi bo'layotgandek, iste'mol savatchasi aniqlab olgandan keyin real baholash imkoniyati paydo bo'ladi. 12 yoki 13.5% bu nimani anglatadi? Albatta, inflyatsiyani bitta targetni belgilab olib, o'shanga harakat qilinishi bu mundoq qaraganda ijobiy ko'rsatkich, ijobiy holatni baholayman men, chunki inflyatsion kutilmagan narsa bor. Bu aholi o'rtasida ham, umuman har qanday mamlakatdagi yuridik shaxs bo'ladimi, jismoniy shaxs bo'ladimi, bular hammasi shunga qarab inflyatsion kutilma o'zining inflyatsion kutilmasini belgilaydi. Masalan, bizda mana hozir aytilganidek, o'sha yuridik va jismoniy shaxslar qancha inflyatsiya bo'lishini baribir o'zini xayolida o'zini prognozlarini berib boradi. Yil oxiriga borib pulni qadr tushib ketadi degan oddiy gap ko'p bo'ladi. Shuning uchun endi 12-13.5 deb oldindan e'lon qilinishi va maqsad qilib olinishi bu hamma soha vakillari qatorida ham banklarni ham banklar ham o'zini fondlarini, o'zini kapitalini shunga qarab harakatlantiradi va shunga qarab pul bozoriga ya'ni kapital bozoriga o'zining pulini haligi ruscha aytganda vlivaniya qilishi mumkin. Ya'ni banklar aro kredit bo'ladimi? Umuman qisqa muddatli 1 yillik kreditlar berayotganda inflyatsiyani miqdoriga qarab harakat qiladi. Endi bundan tashqari Markaziy bank ikkinchi ko'rsatkichi ham bor. Bu qaytimolash stavkasi deyiladi. Bu inflyatsiyadan bilan bir-biriga qarab nima qilinadigan, bir-birini belgilaydigan narsa, lekin biz mana kutishimcha, mutaxassis mana fikrimcha mana shu targetlashdan kelib chiqib, keyinchalik mana har kvartalda o'sha Markaziy bank ko'rib borishida qaytmonlash stavkasini yana tushirishi mumkin. Ya'ni chunki o'zi maqsad 13.5 deyilyaptimi, demak hozir 16 qaytmonlash stavkasi. Значит, keyingi belgilashida keyingi belgilashlardan birida bu aniq tushish kerak, chunki o'shanga qarab harakat qilinadi. Banklar ham shunga mos ravishda o'zini o'sha kreditlarini, boshqalarini, boshqa jalb qilayotgan depozitlarini ham foizlarni shunga qarab belgilaydi. Demak, bu ko'rsatkich yana bir maqsad ko'rsatkich sifatida qarab boriladi. 12.5 degani hozir e'lon qilinishi tadbirkorlarni psixologik ravishda uje narxlarni oshirishga bugunni o'zida yil oxirigacha emas. Bugunni o'zida oshirishga majbur qiladi. Chunki bu tadbirkor psixologiyasi. Baribir shu narxgacha boradi. Misol uchun hozirgi kunda 9.5 ming bo'layotgan dollar plus qo'shiladigan bo'lsa 10.5 ming bo'ladi deb уже hamma hisob kitobni shu 10.5 ming pokazateldan olib hisoblashni boshlashadi. Tadbirkorlar. Tadbirkorlar narx belgilashda ham, chet eldan mol olib kelib sotadigan importyorlar ham,
mahsulot ishlab chiqaradiganlar ham hamma shuni уже yanvar oyidan yoki fevral oyidan уже narxiga qo'shib yuboradi. Bu hozirdan shunaqa qattiq qilingan skachok narx-navodagi o'sish yil oxirigacha qo'shimcha ketadi. Значит, hozir 12-13 deb berilgan inflyatsiyani Markaziy bank ushlab tura olmaydi. Nima uchun? Ushlab tura olmaydi, chunki yanvar fevral o'zida 12-13 bo'ladi. Bu undan u yog'iga to'liq psixologiya bilan bog'liq holatmi yoki iqtisodiy? Yo'q, to'liq psixologiya bu tadbirkorlarning reaksiyasi. O'sha bildirilgan prognozga nisbatan reaksiyasi. Keyin bular aytayotgan yana bitta anaqa o'sha qayta moliyalashtirish stavkasi 16% deb belgilanishi nimaga o'sha narsani keskin kamaytirmaydi? Agar targetlash maqsad bo'ladigan bo'lsa, inflyatsiyani jilovlash maqsad bo'ladigan bo'lsa, nima sababdan Markaziy bank 16 emas, 6% qilmaydi? Agar 6% qiladigan bo'lsa, hozir o'zingiz aytdingiz shu narsani qayta moliyalash stavkasi bilan inflyatsiya bir chambarchas bog'liq bo'lgan ikkita ko'rsatkich. Agar 6% bo'ladigan bo'lsa, kreditlar narx tushadi, kreditlar arzonlashadi. Odamlar bu shunga qarab o'zini xatti-harakatini va narxni belgilashini, strategiyasini belgilaydi. Qisqa qilib aytganda siz aytmoqchisizki, bu prognoz narxlarni o'sishiga, tadbirkorlar tomonidan o'stirilishiga olib keladi. E'lon qilinishi. E'lon qilinishining o'zi. E'lon qilinishini o'zi bozorda reaksiya beradi. Bozordagi reaksiya aniq aytaman shu yanvar fevral oyining o'zida birinchi kvartalda o'zida 12-13-15% inflyatsiya uji bo'ladi. Aholi uchun, o'qituvchilar, shifokorlar, kichik biznes vakillari uchun, umuman bunday davlat oyligidan olib ishlaydigan aholi uchun bu qanday ta'sir ko'rsatishi mumkin? Inflyatsiya deganda biz hozir O'zbekiston mana inflyatsiyasini nazarda tutamiz. O'zbekiston va xorijiy valyuta deylik, yevro yoki dollardagi inflyatsiya bilan O'zbekiston inflyatsiyasining protsenti har doim har xil bo'ladi. Jamiyatda 3 toifa inson bor. Pul muomalasi bo'yicha oladigan bo'lsak, dollarda kirim qiladi, dollarda chiqim qiladi. So'mda kirim qiladi, dollarda chiqim qiladi. So'mda kirim qiladi, so'mda chiqim qiladi. Inflyatsiyadan eng katta jabr ko'radigan so'mda kirim qilib, so'mda chiqim qiladiganlar. Chunki so'mdagi inflyatsiyani protsenti juda baland. U so'mni qabul qilganda boyiga aytganimizdek o'sha 12% yoki 13.5% bo'ladigan bo'lsa, olayotgan oyligi 1 million bo'lgan yoki 2 million bo'lgan odam o'shancha foizli qiymatini yo'qotadi degani. Agar o'shancha foiz oyligi oshgan taqdirda u ekvivalent 0 ga teng bo'ladi. U ko'proq foyda olish uchun, ko'proq daromad olish uchun ko'proq oylik oshishi kerak bo'ladi. Ya'ni 13.5%dan yuqori oshishi kerak bo'ladi yil davomida. Agar shundaqa bo'lmaydigan bo'lsa, u yutqizadi. Oddiy inson oylik olib byudjetdan yoki boshqa joydan moyana olib ishlaydigan inson shunaqa. Bir tomonda hozir Alisher aka gaplariga qisman qo'shilmayman, qaysiki, agar prognozlash oldindan e'lon qilinsa, bozor munosabatlarini yaxshi o'rganmagan va kundalik tashvishi bilan ovora bo'lgan oddiy tadbirkor uchun prognozlanishni variantini qaysi gradatsiyada bo'lish mumkinligini Markaziy bank e'lon qilsa, u o'zini chora-tadbirlarni shundan kelib chiqib belgilashi nuqtai nazaridan bu yaxshi. Ikkinchi tomoni borki, agar bozor ochiq bo'ladigan bo'lsa, narx oshirib yuborish mumkin deylar, Alisher aka. Narx oshirishga moyillik o'zi tabiiy, lekin bozorda raqobat kuchli bo'ladigan bo'lsa, narx oshirishni o'zi unga imkon bermaydi raqobatlashishga. Endi biz ko'rsatuvimizni ikkinchi qismiga yetib keldik. Bu bahs yoki fikrlash qismi deb ataladi. Bu yerda hech qanday vaqt chegarasi yo'q va bemalol bir-birlariga savol bilan yoki mulohazalar bilan murojaat qilishlaringiz mumkin. Endi o'sha Markaziy bank e'lon qilgan axborotda 2019-yil yakunlariga ko'ra inflyatsiya darajasi prognoz koridorining yuqori chegarasida shakllanib, 15.2% ni tashkil etganligi e'lon qilindi. 2019-yilgi ko'rsatkich bizning iqtisodiyotimizga ijobiy ta'sir ko'rsatganmi yoki salbiy ta'sir ko'rsatgan, ushlar haqida fikrlashing. Marhamat. 2019-yil shu 15.2% inflyatsiya bo'ldi degani, hisoblash metodikasi Goskom stat, ya'ni o'zbekchasiga Davlat statistika qo'mitasi hisoblaydi. INI degan narsa bor, iste'mol narxlari indeksi. Iste'mol savatlarini olib qaraydi-da, oy-moy statistika berib boradi. Shu iste'mol narxlariga indeksiga ta'sir qiladigan savatchaga o'sha mahsulotlar kiritilgan, uni ma'lum bir soni bor. O'sha mahsulotlarni bozor o'rganadi-da, narx qanchalik oshyapti. Narx qanchalik oshayotganligiga qarab umumiy indeks chiqaradi. Har oy mana dekabr oyida 1.7% chiqdi va yillikni e'lon qildi. 15-12% foiz. Ya'ni bu degani narxlar o'sha yilni boshida
o'sha iste'mol savatlari narxlar, iste'mol savatlaridagi narsani sotib olishga masalan 100 ming so'm ketadigan bo'lsa, yil oxirida 115 ming, 115 ming 200 so'm ketadi. Ya'ni bo'ldi, pulni qadri 15-2% sotib oldigan narsalar narxi oshdi degani. O'zi inflyatsiyani yana bir o'sha boy aytgandek tavsifi, narxlarning oshishi ham inflyatsiya. Friedman nazariyasi bo'yicha mamlakatdagi ishlab chiqarilayotgan mahsulotga nisbatan pulni ko'payib ketishi o'zi inflyatsiya. O'zbekiston miqyosida bir necha yillardan beri inflyatsiyaga ta'sir qiladigan omil bu valyutani kursi. Valyutani kursini to'g'ridan to'g'ri ta'sir qiladigan omil ham bor. Ya'ni bu importyorlarga xomashyo import qiladimi yoki to'g'ridan to'g'ri import qilib olib kelib sotadimi, ular bu narsaga bog'liq. Valyuta kursini qimmatlashuviga to'g'ri o'zining narxini qimmatlashtiradi. Lekin bizda umuman valyutaga bog'liq bo'lmagan sohalar ham valyutaga bog'lab qo'ygan. Bu psixologik omil hisoblanadi. Ya'ni ko'chada qurt sotuvchidan ham dollar ko'tarildi. Albatta, albatta. Masalan, bozorda ko'chada qurt sotuvchiga u sigirni ham o'zi sog'adi, endi qo'pol qilib aytganda. Qurtni ham o'zi tayyorlaydi, lekin u aytadiki, dollar qimmatlashdi deydi. Chunki soya shirotini valyutaga olishadi. Ha, shunaqa. Endi buni ham lekin bilvosita ta'sir qiladigan taraf bor. Chunki ular biladiki, buni shu qurtni sotib turib oladigan puliga ertaga valyutani bevosita ta'sir qilgan narsani sotib olish kerak u. Shuning uchun u majbur bo'ladi o'zini ham narxini o'zini покупательная способность deydi, xarid qobiliyatini oshirish uchun o'zini sotayotgan mahsulotini u milliy mahsulot bo'lsa ham qimmatlashtiradi. Hammanglar bilasizlar, valyuta kursi o'tgan yili yanvardan beri dekabrgacha rasmiy valyuta kursi 14% ko'tarildi. Bundan oldingi yil lekin haligi qora bozor qo'yvorilganda boshqa bo'lganda unda juda baland ko'tarish bo'ldi. Unda baland ko'tarish bo'ldi. O'tgan yil o'shanda necha foiz bo'ldi masalan? Unda endi 100% darajasi bo'ldi. 4200 dan 8 mingga chiqib ketdi. Lekin o'tgan yil ham lekin to'g'risi avgust oyigacha mana ko'pchilik biladi. Markaziy bank qat'iy belgilab keldi rasmiy kursi. Lekin avgustda targ'ali ko'rib turib birja kursiga o'tdi. 73 ga qo'yib yuborildi. Ha, hozir nima deydi? Rasmiy kurs belgilanmaydi, endi to'g'ri bu fiksirit qilib turadi, ma'lum bir nimalarni hisoblash uchun, lekin birja belgilayapti hozir. Talab taklif qara valyuta kursini belgilab. Shuning uchun 9 mingga chiqib ketdi, bir 8600 dan 9300 ga chiqdi bir avgustda, 6 avgustda. Endi menda bitta savol bor. Uncha iqtisod ilmini tushunmaydigan inson sifatida inflyatsiyani kartoshka, go'sht, non, un narxida belgilayman. Masalan, o'tgan yili agar kartoshkani 2000 dan olgan bo'lsam, bu yil 4000 ga sotib olgan bo'lsam, men oddiy fuqaro sifatida inflyatsiyaning 14 yoki 15% ekanligi mutlaq ishonmayman. Qo'shimcha sifatida aytmoqchiman. Markaziy bank ushlab turdi valyuta kursini 19-yilda. Aha, ushlab turdi. Qaysi narx bilan ushlab turdi? Bizaga qanchaga tushdi? 4 milliard dollarlik tilla sotish hisobiga valyuta kursini stabil ushlab turildi. 2019-yil mobaynida. Ha, 4 milliard dollar pul faqat pokazatelni, o'sha bitta ko'rsatkichni ushlab turishga ketdi. Bu 4 milliard dollar pul degan nima degani? Mana hozir Qashqadaryoda qurilayotgan GTL zavodi 3.6 milliard dollar. Endi bizaga bitta yana bitta GTL zavodi qurganimiz yaxshi edi. Chem biz hozir mana shu ko'rsatkichimizga prognoz darajasini yuqori koridor yuqori punktida bo'ldi deb ahmoqona, kechirasizlar, ahmoqona hisobot bergandan ko'ra. Bu balki xalq orasida vahima ko'tarilib ketmasligiga harakat. Vahima ko'tariladimi, ko'tarilmaydimi, xalq bari biladi. Bu sonni noto'g'riligini isboti. NDS yo'q edi, NDS qo'shildi. Agar bir qismida, yilni bir qismida 20% keyin 15%dan qo'shilgan qiymat solig'i. Qo'shilgan qiymat solig'ini qo'shadigan bo'lsak, narxlar oshishiga uje ta'sir qildi. Plus bunga qo'shimcha ravishda dollar kursi oshdi. Undan tashqari umuman soliqlar yig'imi oshdi. Soliqlar yig'imi yaxshi ko'rsatdi. Soni ko'paydi demoqchimisiz? Yoki odam yig'ib olinadigan bazasi kengaydi. Bu degani yana qo'shimcha soliq, to'g'risi yana qo'shimcha inflyatsiya olib kelyapti. Aha. Undan tashqari maoshlar necha marta oshdi? Bundan tashqari yana ijtimoiy loyihalar orqasida o'sha ishlab topilmagan pul, ya'ni Markaziy bankdan texnik kredit deb ataladigan pechatni stanok hisobiga olingan pullar ekonomikaga kirib keldi. Ularni multiplikatori bilan agar hisoblanadigan bo'lsa, bu inflyatsiya o'tgan 19-yilda 35%dan kam bo'lmayapti. Hozirgi aytgan faktorlarni hisoblaydigan bo'lsak. Demak, siz aytmoqchisizki, O'zbekistondagi real inflyatsiya foizi 19-yilda 35%dan kam bo'lmagan.
real inflyatsiyani hisoblash juda murakkab narsa. Boya aytdim-ku, o'zi haqiqiy inflyatsiyani hisoblash uchun ham iste'mol savatchasi orqali aniqlanadi o'zi butun dunyoda. Bizda hali ham iste'mol savatchasi gap shu yerda. Bizda iste'mol savatchasi amalga kirmadi hali ham. Yo'q, gap shu yerdanki, bular aytayotgan o'sha Davlat statistika qo'mitasi tomonidan qaysidir mahsulotlar asosida aniqlanishi ham bu aniga mavhum bir jarayon deyishimiz mumkin. Chunki to'g'ri, eksperimental tariqasida belgilangan ma'lum bir mahsulotlar orqali aniqlash mumkin, lekin bu haqiqiy iste'mol bozoridagi haqiqiy iste'mol savatchasi emasligini hisobga olishimiz kerak. Bu jarayonni aniqlik nuqtai nazaridan 100% emasligini bildiradi. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, real inflyatsiyani hisoblash ham prognozlar asosida bo'ladi, mana Alisher aytgan prognozlar asosida bo'ladi. Uni ham aniq hisoblash yana ham qiyinlashadi degan. 100% lik narsa o'sish ko'rsatkichi har bir mahsulotda bo'lish kerak. Misol uchun, avtomobil ham 2 barobar oshib qolgan bo'lish kerak. Siz uyingizni narxi ham 2 barobar oshib qolgan bo'lish kerak. Aslida bunaqa bo'lmaydi. Yo, O'zbekistonda umuman narxlar ko'tarilmayaptimi? Narxlar ko'tarilyapti, gap shu yerda. Buni haqiqiy real narxi qayerda, qancha o'sayotganligini baholash uchun birinchi navbatda iste'mol savatchasi bor bo'lish kerak. Agar shu rostakam iste'mol savatini olib, hozirgi kundagi narxlarga qo'yadigan bo'lsak, aniq 1 million 200, 1 million 250 mingga to'g'ri keladi. Bunga nima kiritilgan? Kiyim kechak ham kiritilgan. Minimalni o'sha tish pastasi bo'ladimi, sovun bo'ladimi, transport xarajatlari va hokazosini qo'shganda bir inson uchun 1 million 200 dan oshiq pul ketadi. Biz bu narsani tan olishimiz uchun, tan olganimizdan keyin hukumat agar shu narsani tan oladigan bo'lsa, pensiyani shundan kam berish kerak emas. Demak, siz aytmoqchi 1 million 200 ming so'mdan kam bo'lmasligi kerak. 1 million 200 mingdan kam bo'lishi kerak emas. Pensiya kam bo'lishi kerak emas. Nogironlarga beriladigan nafaqalar kam bo'lishi kerak emas. Maosh bundan kam bo'lishi kerak emas. Eng kam oylik ish haqi. Bu iste'mol savatidan kam bo'lishi mumkin emas. Bu уже jinoyatga kiradi. Odam o'g'irlik qilishga majbur qiladi, qo'polroq bo'lganda. O'g'irlik olish kerak deylik masalan. Xabar shu 1 million 200 dan kam bo'lishi kerak. Bu narsani tan olish kerak. Bu narsani tan olish juda ham qiyin narsa, chunki iqtisodiyot ko'tarmaydi bu narsani hozir. Hali siz yuqorida aytib o'tdingiz, inflyatsiyaga to'g'ridan-to'g'ri javobgar tashkilot bu Markaziy bank. Nima uchun? Markaziy bank bu inflyatsiyaga asosiy javobgar sifatida, asosiy mas'ul sifatida sahnaga chiqishi bu bitta O'zbekistonda emas, bu 40 dan ortiq adashmasam davlatlarda bor. Markaziy bankni inflyatsion targetlashga o'tishi dunyo tajribasida, endi O'zbekiston tajribasini hali endi boshlanganligi uchun baho bera olmaymiz, lekin dunyo tajribasida o'zini oqlagan metod hisoblanadi. Chunki barcha o'sha inflyatsiyaga bevosita ta'sir qiladigan barcha harakatlar, davlatning barcha harakatlari Markaziy bankka haligi aralashuvsiz o'tmaydi. Ya'ni Markaziy bank unga ta'sirini o'tkazishni boshlaydi. Xalq ta'limidagi kitobida shunaqa yozilgan. Ya'ni inflyatsiyani targetlashda Markaziy bank javobgarlikni bo'yniga oldi, endi o'shanga harakat qiladi. Endi boya mana Alisherga aytganda opasiya bor, xavf bor. Endi bunaqa bo'lmasin-ku. Biz 5% maqsad qildik 2023 yilgacha 5% bo'lish kerak deb 5% qilib ko'rsatilmasa bo'ldi. Rostdan 5% ga tushsa. Yo'q, mana bitta narsaga aniq qilish kerak. Inflyatsiyani maqsad qo'yish kerak emas inflyatsiyani. Uni kamaytirish chorasini ko'rish kerak. Kamaytirish chorasi to'g'ridan-to'g'ri Markaziy bankga qo'lida turgan ikkinchi pokazatel. Qayta moliyalashtirish stavkasi. Endi shuni tushirsa, inflyatsiya tushadi. Endi bu yerda Alisherga to'g'ri, bu yerda endi faqat kamaytirish kerak deyilmayapti. Unda chora-tadbir dasturi bor, bu bo'yicha prezident farmoni chiqdi. Bu yerda hamma punktlari bor, lekin bevosita shaxsiy fikrim, qayta moliyalash stavkasini o'zi belgilovchi asosiy yana bitta omil bu pul bozoridagi talab va taklif. Ya'ni iqtisodiyot hali ham investitsiya chanqoqlik bor. Masalan, odam o'sha qanaqadir biznes egalari bemalol mana hozir 16% bo'lsa, qayta moliyalash stavkasi 20% dan, 22% dan, 24% dan kredit olishga tayyor. Demak, ularni narx ustiga narx qo'shadi. Narx ustiga narsa bo'lganligi uchun to'g'ri, endi bu unda bu yerda zanjirli reaksiya. Ya'ni shuni zanjirli reaksiyani boshida Markaziy bank turibdi. Markaziy bank bu zanjirni to'xtatishi mumkin. Shuning uchun endi mana prognozim bo'yicha aytdimki, keyingi belgilanishida o'zi bu yil tajribada birinchi marta to'rmatadan ko'p belgilar, har choyda belgilardi o'tgan yillar, bu yil ko'proq belgilamoqchi. Hozir har oyda deyishdimi? Har oyda belgilashiga o'tadi. Mani fikrimcha o'zi yaqin orada keyingi bosqichga tushirish kerak, lekin bitta narsa tajribada bor bu narsa, ana Alisherga o'zingiz bilasiz, bir vaqtlar qayta moliyalash stavkasi bizda 9% edi. O'sha paytda inflyatsiya 9% emas edi. Inflyatsiya o'sha 30, 40, 50% edi. Ya'ni bu to'g'ridan-to'g'ri bog'liq. Bu yillar endi taxminan 2012-2013 yillarda shunaqa bo'ldi, keyin tushdi. Inflyatsiyani qayta moliyalash stavkasi ham
liberallashdi, pul bozoridagi taklifdan kelib chiqib, keyin ko'tarildi. Endi mana sizni men esimda bor, bitta anaqada ikkinchi faktor, birinchisi qayta moliyalashtirish stavkasi, ikkinchisi eksport. Eksportni rivojlanmas ekan, bu inflyatsiyani to'xtatib bo'lmaydi. Tushumi kerak. Valyuta tushumi kerak. Valyuta tushumi kerak bo'lib turgan paytda oltin zaxirasini просто kursni ushlab turishga ishlatishdan ahmoqona fikrni men topolmaymanda. Bundan ahmoqona fikrni. O'sha yerda narsa qo'shimcha qilib ketish xohlardim men. Bular endigi bank sohasi vakili, bular iqtisodchi yaxshi ilmiy bahs bo'lib ketdi. Soddaroq xalqchil tushuntiradigan bo'lsak, odamlarni qo'lidagi pulni ekvivalent, pul o'zi nima degan savol tug'iladi. Pul bu siz borib bozordan sotib olishingiz mumkin bo'lgan qiymat. Mehnat qiymati. Mehnat qiymati. Bu xizmat bo'lishi mumkin, mahsulot bo'lishi mumkin. Umumiy pulni miqdori umumiy yalpi mahsulotning miqdoridan pulni qadr kelib chiqadi. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, biz ishlab chiqarayotgan mahsulotdanmi? Xuddi shunaqa. Bu degani O'zbekiston hududida mavjud bo'lgan umumiy ishlab chiqarilayotgan mahsulot bor-ku, mahsulot va xizmatlarni miqdori pulga nisbatan qancha ko'p bo'lsa, pulni qadri shuncha oshadi. Inflyatsiya shuncha kam bo'ladi degan. Qo'ychilik, ichkichilik boshqa bilan o'sish bo'lmayapti deganlarga nuqtai nazardan tengib, o'sish bor. O'sish hattoki 4 yil, 5 yil oldingi paytda ham bo'lgan. Lekin o'sish ko'rsatkichi dunyodagi o'rtacha o'sish ko'rsatkichidan tempda ancha orqada bo'lgan. O'zbekiston 19-yilda ham, 18-yilda ham iqtisodiy jihatdan juda ham katta o'sishga erishdi. Lekin bu o'sish baravar o'sish bilan baravar bizda iqtisodiyotda qayta tizimlanadi. Soliq tizimini qayta ko'rib chiqish, moliya tizimini qayta ko'rib chiqish, boshqaruv tizimlarini qayta ko'rib chiqish, infra tuzilmaviy strukturalarni boshqatdan ko'rib chiqish bilan baravar ketayotgani uchun qilinayotgan iqtisodiy o'sish ko'rsatkichlari ko'rinmay qolyapti. Bu endi unisini ham, bunisini ham shu bar o'tishimiz kerak, yarimdorni hozir achchiq chaynashimiz kerak. Bu men iqtisodchi sifatida aytayotgan gapim. Hozir shu narsaga kelishimiz kerakki, o'yin qoidalari bir maromga tushib, mantiqqa javob beradigan bo'lishi kerak. Agar mantiqqa javob bera olmaydigan o'yin qoidalarini davom ettiradigan bo'lsak, bu holat baribir o'sha rus tilida отложенный спрос bor, baribir ertaga shu narsa keladi. Men hozir shuni aytmoqchi edim. Inflyatsiyani pasaytirishimiz uchun, haligi bozorda pulni qiymatini oshirishimiz uchun mahsulotni ekvivalentini oshirishimiz kerak. Qarang, agar mahsulot ko'payib ketadigan bo'lsa, uni eksport qilinadi, valyuta kiradi. Bular aytmoqchi, valyutaning hisobidan bozorda narx stabillashishi kerak. Sotish narsa bo'lsa ham. Gap shu yerda. Mahsulot ko'p bo'lsa, farqi yo'q. Mahsulot ko'p bo'lsa, bu ishlab chiqarish bu umumiy boylik ko'p degani. Endi gap shundaki, siz aytgan qo'y, echki, boshqa tuxum bilan umumiy mahsulotni sonini birdan ko'tarib olish imkonsiz. Juda ham kam miqdorda o'sish bo'ladi. Bu o'sish uchun, ya'ni biz kutgan o'sish darajasiga yetishga juda uzoq vaqt kerak. Buni yaxshi ko'tarish uchun biz shunaqangi zamonaviy metodikadan foydalanishimiz kerakki, umumiy boylikni kam xarajat bilan yoki kam resurs bilan katta boylik olish mumkin bo'lgan narsalar bor bozorda, hozir zamonaviy bozorda. Bu oddiy misol mana IT soha. Bitta programmist o'rta hisobda bir oyda 5000 dollardan 50000 dollargacha daromad qilishi mumkin. Bu 50000 dollar ekvivalentligi mehnat mahsuloti degani. Bu degani umumiy resursga shuncha ekvivalentda mahsulot taqdim qilyapti degani. 50000 dollar pul ishlash uchun deylik nechta tuxum ko'paytirish kerak, qancha ichki boqish kerak. Bu uje bugungi kun talabi nuqtai nazaridan iqtisod o'stirish uchun tovuq yoki mol boqib iqtisod o'stirib bo'lmaydi. O'stirish mumkin bo'lgan yoki bitta futbolchini yoki bitta olimni iqtisodiyotga beradigan ekvivalentdagi nafa bilan oddiy odamni kundalik yumush bilan rivojlantirib iqtisodiyotni ko'tarishni solishtirib bo'lmaydigan darajada katta farq. Umumiy mahsulotimizni, xizmatlarimiz sonini oshirib, o'sha yo'l bilan eksportni ko'paytirsak, o'sha yo'l bilan biz o'zimizni milliy so'mimizni qadrini oshirib inflyatsiyani tushirmoqchi bo'lsak, bitta yo'l yalpi milliy mahsulot sonini ko'paytirishimiz kerak. O'rta hisobda hozir 1200 dollarmi kishi boshiga? 1300. 1200-1300 dollar atrofida bir yilligimiz kishi boshiga. Bu masalan rivojlangan davlatlarda qancha deylik? 80 ming, 100 ming, 105 ming. Misol uchun mana Kuvaytda 80 ming, o'zi qo'shnimiz Qozog'istonda 8 ming atrofida. Yo, 12 ming, 13 ming. Mana 12 mingga chiqdi demak. Shu atrofda. Bizda 1200-1300 dollar. Va qo'shni Qozog'iston Respublikasida 8 mingga da mana hozir 13 mingga chiqdi deyaptilar. Bu nimani bildiradi? Bu demak 10 barobar ko'p
deganim go'yoki Rossiyada 30 ming nosh. Sodda til bilan aytadigan bo'lsak, go'yoki o'sha rivojlangan davlatlarda deylik 13 ming bo'ladigan bo'lsa, bizda 1300 bo'ladigan bo'lsa, u yerdagi insonlar mehnat nuqtai nazaridan ishlab chiqarayotgan mahsuloti 10 barobar ko'p degani. Aslında olganda unaqa 10 barobar ko'p emas. 10 barobar ko'p mahsulot ishlab chiqara olmaydi. Lekin ichida o'sha aytayotganingizda dasturlar, xizmat ko'rsatishlar, hammasi ichida. Bu turizm hammasida xullas. Bu intellektual iqtisodiyotga yondashilganligi uchun umumiy topish mumkin bo'lgan boylikning miqdori ko'p. Mana oddiy misol, o'sha Skandinaviya davlatlari haftasiga 4 kun, 5 kun ishlab, umumiy ish soati 36 soat bo'lishiga qaramasdan, aholi jon boshidagi yalpi milliy mahsulot bizdan 10 barobardan yuqori. Vaholanki 10 barobardan yuqori mahsulotni ekvivalent ishlab chiqarish uchun ular bizdan soat nuqtai nazaridan, kun nuqtai nazaridan kamroq resurs sarflayapti. Qarangda. Keyin u 24 dan qaytib beradi. Arzon kreditini 16% dan berish kerak. Shunday deganim? Yo'q, yo'q. Eng arzon kreditini hisob kitoblaridan tashqi hamma hisob kitoblar qilib 16 degani bu 16 dan olib 18 dan kam bera olmaydi. 20 dan ham kam bera olmaydi chunki uni ma'lum bir qismini yana rezervga abratni qo'yadi, qayta qo'yadi. Shuning uchun unga qimmatga tushadi banklarga. 16 dan ham qimmatga tushib ketadi. 20 dan arzonga tushmaydi. Endi men bu 9%lik imtiyozli kreditlar ular hammasi bank zarar. Yo'q, bank zarari va uni davlat o'z budjetidan qoplaydi. Endi o'zi aslida mana endi davlat shu narsaga yetib kelyapti. Imtiyozli degan narsa o'zi sekin-sekin yo'qolyapti. U nafaqat u soliq sohasida yoki kreditlar sohasi o'zim shu sohani olaylik. Bu yildan 16% dan beriladi. Keyingi yildan butunlay bozor mexanizmiga o'tadi. Ya'ni imtiyozli kredit degan narsa o'tgan yili bo'lmaydi. O'tgan yili to'g'risi u hamma biladi. Juda ko'p imtiyozli kreditlar berildi. Mana o'shaning hisobiga mana kecha e'lon qildi Markaziy bank o'zi undan oldingi yilga nisbatan 50% ga oshib ketgan kredit portfeli. Butun iqtisodiyot kredit portfeli 208 trillion deb e'lon qilindi. Bugun mana Moliya vazirligi e'lon qildi, ko'p boshqacharoq sifr o'tdi. 237 trillion dedi. 237 trillionga chiqishi bu berilgan kreditlarning portfelini bu juda katta ko'rsatkich. Qayta moliya stavkasini ko'tarilishida Markaziy bankning qandaydir bir ta'siri bormi? Yo aybi bormi? Men rus tilida bitta maqola keltiraman. Не стреляйте в дирижёра, он играет как умеет дейді. Это дирижёрни отып ташламай, у қолдан келгенче шу оркестрни бошқаряпти. Bu bilan nima demoqchiman? Markaziy bankda qo'lida turgan faktorlar bor. O'sha qoloq iqtisodiyot, eksport kamligi, aholini demografik holati, mehnat unumdorligini pastligi, pora, korrupsiya to'liq ta'sir etadigan muammolar. Yashirin iqtisodiyot kattaligi. Yashirin iqtisodiyotning kattaligi. Uni orqasidan soliqlar byudjetga tushmaydi. Soliqlar tushumi kamligi, soliqlarni disproporsiyada bo'lishi, yaxshi ishlayotgan odam ko'proq soliq to'laydi, yomon ishlayotgan odam, to'g'ris noto'g'ri ishlayotgan odam umuman to'lamaydi. Bu shunaqa holatda Markaziy bank shuni boshqarish kerak. Alisher akam aytmoqchi bo'lgan gaplarni qaymoq ishlatdiki, sodda xalqga tushuntirsak. 5% ni prognoz qilishyotdik 23 yilga. Shu holatda Markaziy bank to'g'ridan to'g'ri ta'sir eta olmaydigan shuncha omil holatida 5% ni prognoz qilish qiyin narsa. Deyarli imkonsiz. Markaziy bank qo'lida bor narsa, qo'lidagi instrumentlar shu moliyaviy instrumentlar, soliq instrumentlar va obyektiv holat shunaqaki, shu Markaziy bank bu narsani qila olmaydi. Chunki agar inflyatsiya darajasini tushira olmaydi demoqchimisiz? Agar bu yerda soliq tizimi to'g'ri ishlamasa, eksport hajmi ortmasa, ishlab chiqarish unumdorligi oshmasa, Markaziy bank hech narsa qila olmaydi. Bizlar demografik holatimiz shunaqaki, bizda ishlaydigan odamdan ishlamaydigan odam ko'p. Bitta mana oddiy oilani oling, bitta odam ishlaydi, ikkita odam pensioner, uchta odam boqimanda, hali yo ayoli, yosh farzandlari. Iqtisodiyotga foyda keltirayotgan odam bitta. Iqtisodiyotdan oladigan odam beshta. Shu bitta odamni gardaniga shu beshta odamni tortish tushgan. Qanaqasi aylantirsak ham shunaqa. Bizning demografik holatimiz. Buni yomon yoki yaxshi yoki buni qarshi kurashish degan narsa kerak emas. Bizda shu bitta ishlayotgan odamni mehnat unumdorligini oshirishimiz kerak, shu beshta odamga yetsin. Mayli, bizda shunda 12 ming, 15 ming yayin bo'lmasin bir aholi jon boshiga hisoblaganda. 3 ming bo'lsin, 4 ming bo'lsin. Bu juda ham yaxshi holat bo'ladi. Agar 4 ming yayinga chiqadigan bo'lsak. Umuman olganda odamlarimiz narsa xarid qilyapti. Ya'ni pul aylanib yuribdi. Yashirin iqtisodiyotni mahoz bekonga qo'shmadim. Avtomobil, uy-joy va bu katta biznesdagi pullarning hammasi dollarda aylanadi. Bu yashirin iqtisodiyot.
ne soliq to'lamaydi, ne bu yerda hech qanaqa ya'ni fiksatsiya qilinadigan joyi yo'q va shuni evaziga umumiy boy qozonga beradigan qismi bor-ku, bular aytmoqchi. Qozonga beradigan qismi kam bo'lishini hisobiga qozondan oladigan odamlarga kamdan tegishini keltirib chiqaradi. Yalpi milliy mahsulotdagi jon boshiga ulushimiz kichrayib ketadi. O'shani hisobiga moyana olib ishlaydigan odamlarni turmushi qiyinlashadi-da, lekin moyana olib ishlamaydigan, yashirin iqtisodiyot yurgan odam boyigandan boyib ketaveradi. Umumiy agar bozordagi resursdan oladigan bo'lsak, kam sondagi, deylik 2-3% odam juda katta qiymatdagi bozor resurslarini egallab oladi. Mana O'zbekistonda hozir shu narsani kuzatish mumkin. Bu keskin tabaqalanishni tezlashtirib yuboradi. Ayniqsa keyingi yillarda shu narsaga e'tibor bergan bo'lsangiz, tabaqalanish keskinlashib ketdi. Endi siz moliyaviy jihatdan tabaqalanish aytayapsizmi? Kambag'allar va boylar o'rtasi farq xuddi shunaqa. Inflyatsiyaga asos sabablardan bittasi, boya umumiy aytgan savollardan anaqasidan bittasi ham shuki, bu yashirin iqtisodiyot. Yashirin iqtisodiyotning ulushi juda katta O'zbekistonda. Inflyatsiyani ta'sir ko'rsatuvchi eng muhim instrumentlardan biri, eng muhim tashkilotlardan bittasi Moliya vazirligi deyishdi. Menga suhbat jarayonida tayyorlanayotganimda, nima uchun Moliya vazirligi? Umuman O'zbekistondagi so'mba egasi Moliya vazirligi. So'mba sog'lig'i ham, kasal bo'lishi ham hammasi shu Moliya vazirligi bortida qoladi. Chunki moliya pulni taqsimoti bilan shug'ullanadi. Boya Markaziy bank asosiy figura dedinglar. Yo'q, Moliya vazirligi budjetni belgilaydi. Ya'ni pul qayerga taqsimotini. Taqsimotini qiladi. Mana budjet nomi chiqdi mana bugungi budjet masalan pulni tasdiqlashadi. Inflyatsiya yana bitta ta'sir qiladigan narsa. Bevosita samara bermaydigan sohalarga ko'p 65% meditsina bilan ta'limga ketadi. Undan foyda yo'q. Yo'q, endi xalqni salomatligini yo'q, yo'q, yo'q. Moliyachi sifatida. U mana moliyaviy foyda. Shifokor sifatida. Boshqa sohalar ham bor. 35% iqtisodiyotga sarf qilinadi deyiladi. Endi infrastruktura o'zgartirishga ketadi, qanaqadir davlat korxonalariga ketadi. Bali, hozir chaqimiz Moliya vazirligi inflyatsiyaga qanday aloqador? Budjetni bo'lib berishi hisobiga inflyatsiya ta'sir qilgan faktorlardan biri addacha deydi ruschasiga, hali qaytim bo'lmaydigan sohalarga ham pulni ko'p kirib ketishi bitta ta'sir qiladi. Ikkinchidan yana bitta narsa, u Moliya vazirligi mamlakatdagi asosiy moliyaviy instrumentlarni amalga oshiruvchi tashkilot. Bu masalan Moliya vazirligining ishtirokisiz soliq kodeksi ham, yuqori turuvchi me'yoriy hujjatlar yoki o'shalarga bo'lgan o'zgartirishlar Moliya vazirligining ishtirokisiz bo'lmaydi. Hozir Moliya vazirligining nafaqat ishtirokisiz, ularning initsiativasiz. Bitta shartda qo'shimcha qilib ketaman. Moliya vazirligi masalasida sodda tushuntiraman. Sodda shundan iboratki, cho'nchagimda deylik 10 ming so'm pulim bor. 10 ming so'm pulga men yaltiroq galstuk olib taqadigan bo'lsam, pul tugaydi. Boshingizga keta olmayman. Men 10 ming so'mga ro'zg'orimga yaraydigan narsa olsam, ro'zg'orimga baraka kiradi. Moliya vazirligi pul egasi sifatida pul shunaqangi oqilona sarflashlik kerakki, balans hisobida boy ijtimoiy soha ham bo'lib qolmasligi kerak. Plus bu aytmoqchi, qaytib keladigan, ya'ni tikkan pul ertaga qaytib kelib budjet to'ladigan, ekonomika kattalashadigan joyga pul tikish kerak. Alisher aka aytgan narsa shunday iboratki, xo'p boy birro aytib ketdilar. Umumiy sarflanadigan, ya'ni davlat o'ziga yuk sifatida olib sarflayotgan sohalarga tikilayotgan pul ko'payib ketganini hisobiga ham inflyatsiya tezlashib ketdi. Endi savolni yana boshqa jihatdan qo'yamizda. Moliya vazirligi pulni taqsimotida mutlaq mustaqillikka ega bo'lishi kerak degan qoida bor ekan ko'plab davlatlarda. Masalan, endi albatta u fikrlashadi parlament bilan, ijrochi hokimiyat boshqa. Men ayrim mutaxassislar bilan gaplashganimda Moliya vazirligini ham qo'l oyog'i ayrim bog'lang joylari borki, shuning uchun juda katta ta'sir ko'rsata olmaydi deganda fikr aytishdi. Bu gapda qanchalik jon bor? Jon bor. O'zbekistondagi iqtisodiyotni jahonda odatda rivojlangan mamlakatlar undoqlar ekan degan qonun ishlamaydi. Odatda ishlamaydi sababi. Birinchidan bizning holatimiz, ikkinchidan faqat buyruqbozlik, ma'muriy buyruqbozlik va yolg'on ko'rsatkichlarga ishlangan sistema bu. Avtoritar tuzum bo'lgan, o'sha ko'rsatkichga mana mana shu ko'rsatkichni qanaqa qilib bo'lsa ham qilib berasan deb berilgan vazifaga noto'g'ri harakatlar juda ham ko'p bo'lgan. Qaysidir sohalarni tamom bo'lgunicha ushlab turishgan. Mana bizda shu yaxshi deb dollar ham o'sha 4000 so'm ushlab turish ko'rsatkichi edi. Faktiki ko'rsatkich o'sha paytda 6000, 7000, 8000 bo'lganda 4000 deb dollar ushlab turish bu kimgadir yoqish uchun kimnidir qaysidir uni orqasida non narxi ham shundaymi demoqchimisiz? Noni narxi, gazi narxi, suvni narxi va hokazo narsalar shu
lekin ularni orqasidan kelgan juda ham katta-katta ziyonlar maylan deb xalqni bo'yniga yopib qo'yilavergan. Bu hozirgi holatda davlatni yengitdan tuzishga o'xshaydi hozirgi holatimiz. Iqtisodiy, siyosiy, ijtimoiy hamma tarafdan hozir davlat yengitdan qurilyapti. Endi ko'rsatuvimiz 3-qismiga yetib keldik, takliflar qismiga. Mana shu xalq donovatini ko'paytirish, iqtisodiyotni erkinlashtirish, umuman davlatni rivojlangan, normal bir iqtisodiy bozor iqtisodiyotiga ega bo'lgan davlatga aylantirish uchun nima ishlarni amalga oshirish kerak? Birinchi navbatda juda ham ko'p keraksiz sohaga ham moliyalashtirishlar bo'lgan. Mana jamg'armalar juda ham ko'p jamg'armalar bor. Aniq vazifasi yo'q, lekin jamg'arma ishlayapti. Aniq nimasi yo'q, qanaqadir institut qilib shakllantirib qo'yilgan, ishlayapti, qanaqadir moliyalashtiryapti. Shu pul ya'ni boyagi mana obijonga ketgandek, o'sha aytmoqchisizki, byudjetdan o'sha pul ketadi. Ha, endi qo'pol qilib aytganda, tekinxo'r deb aytsa bo'ladi. Ha, hech qanday foyda keltirmaydi, sod etgan davlat. Real foyda keltirmaydi. Real foyda keltirmaydi. Ularni maksimal kamaytirish kerak. Bank sohasiga ham qaraydigan bo'lsak, bozor mexanizmiga maksimal o'tish kerak. Bozor mexanizmi bo'lsa boru, mana aytmoqchisizki, banklar bozor mexanizmiga o'tsa, Markaziy bank ham bevosita butunlay pul massasini to'liq kontrolga olsa, o'sha regulyator funksiyasini kuchaytirish kerak. Regulyator to'liqligicha mamlakatdagi pul bozorini bevosita qayta moliyalash stavkasi bilan ham yoki boshqa mexanizmlar bilan ham nazorat qilib tursa bo'ladi. Ya'ni pul kerakmi, tashlaydi. Pul ortishchami olish kerak, sterilizatsiya qilib tortib olish kerakda, o'shaning hisobiga bevosita inflyatsiyaga ta'sir qilish kerak. Iqtisodiyotni rivojlanishi uchun, inflyatsiyani oldini olish uchun birinchi navbatda qilinishi kerak bo'lgan ishlardan. Mana hozir biz ochiq muloqot qilayotganimizdan o'zi bu juda ham katta yutuq. Albatta. Agar oshkoralik bo'lmasa, agar shu sud tizimi yaxshi ishlamasa, iqtisodiy sudlar faqat davlat yonini olmasa, haq tarafi yonini olishni boshlasa, bu birinchi qadam inflyatsiyani oldini olishga qaratilgan. Agar shularni qiladigan bo'lsak, bizda inflyatsiya va boshqa iqtisodiy muammolar o'zidan o'zi yechimini topib ketaveradi. Bu birinchi yo'nalish, ikkinchi yo'nalish inson resurslariga, mehnat resurslariga pul tikishdan qochish kerak emas. Masalan, talabalarni o'qitishga, mutaxassislarni tayyorlashga, qayta o'qitishga, davlat byudjeti bo'yniga olib, iqtidorli talabalarni, iqtidorli olimlarni qo'llab-quvvatlash kerak. Mana o'sha resurs, shu Obijon aytganlaridek, mehnat resursi katta qo'shilgan qiymat bilan katta foyda keltirishi mumkin bo'lgan yo'nalish. Ketmon chopib uzoqqa bormaymiz. Butun rivojlangan mamlakatlarda ham boshqasida ham aholining 3%dan oshig'i qishloq xo'jaligi bilan shug'ullanmaydi. 5% shug'ullanar ayrim mamlakatlarda. Bizda 51% odam qishloq xo'jaligi bilan band. Rasman. Rasman 50%dan oshiq. Agrar davlatmiz. Biz agrar davlatmiz, endi ko'rsatkichlarni 47 ga tushirishyapti. Biz endi bu yolg'onda ham ko'rsatkichlar deb hisoblayman. Asosan shu 50% dan oshiqrog'i qishloq xo'jaligi bilan band bo'lgan mamlakatimiz. Bu bizlar diqqatimizda. Biz past rivojlangan mamlakatlar qatoriga kiramiz. Bu potensial bizda 50% bu aholini sonidan tashqari byudjetda ham shunaqa katta roli bor qishloq xo'jaligini. Qishloq xo'jaligini masalan Gollandiyada aytishadi, Gollandiya shuncha milliard dollarlik dam eksport qiladi, boshqa qiladi, lekin 8% aholiga qishloq xo'jaligi bilan shug'ullanadi. 8%. 8%. Men taklif qilgan bo'lardim, Markaziy bankni imkon qadar mustaqil qilishga, ya'ni qanaqadir ma'muriy richaklar sifatida foydalanmaslik kerak Markaziy bankdan. Shu bilan birga parallel ravishda boshqa banklarga mustaqillik berish kerak. Keyin men taklif qilgan narsa shunday iboratki, iste'mol savatchasini imkon qadar tezroq qabul qilishimiz kerak. Imkon qadar tezroq qabul qilsak, shuni orqasida kelib chiqadigan o'sha yashirin iqtisodiyot bormi, adekvat belgilanmayotgan oyliklar, pensiyalar, boshqa masalalar o'z-o'zidan sekin yechim topa boshlaydi. Haligi domino effekti deymiz-ku. O'shani natijasidagi soliq tushumlari ham yaxshilanadi. Parallel ravishda men o'ylaymanki, bu ishlar sinxron qilinishi kerak. Soliq reformasini davom ettirish kerak. Soliq yuki kam bo'lishi kerak va soliq bazasi keng bo'lishi kerak. Ya'ni soliq to'lovchilar soni ko'p bo'lishi kerak. Iste'mol savatchasi agar o'sha
o'sha siz aytganda yuqori darajada bo'lsa, deylik 1 million 200 ming, 1.5 million so'm darajada bo'ladigan bo'lsa, davlat budjetda buncha pul bo'lmaydigan bo'lsa, davlatni bankrotlikka olib kelmaydi. Oyliklarni masalan belgilab qo'ydik deylik. 5 million eng kam oylik ish haqi. Bankrotlikka olib kelmaydi. Ish beruvchilar maoshi bilan o'zini topayotgan daromadi bilan bo'lishadi. Bo'lishadi? Mana masalan, korxonaning egasi, xo'p, bir oyda 30 ming dollar pul topyapti. Lekin uni qo'lda ishlayotgan odam 50 dollar maosh olyapti. 30 ming olmaydi, qo'lda ishlayotgan 1000 dollar oladi. Bo'ldi. Xo'p, bu bankrotlik olib kelmaydi davlat? Yo'q, bu to'ldirish, mana Alisher degan fikrni to'ldirgan holda bu davlat korxonalaridagi o'sha minimal oyliklarni oshishiga olib keladi. Ya'ni bu degani, ya uncha mahsulot ishlab chiqarmasa u bankrot bo'lmaydi. Yo'q, o'sha yo'q, bankrot bo'lmaydi. U faqat shu bitta narsa qayta taqsimlanadi. Taqsimlanadi, daromad taqsimlanadi. Ya'ni bitta joyda konsentratsiyasi emas, o'sha bevosita qo'pol qilib aytganda qora mehnat qiluvchilarni ham daromadi oshadi. Yuqori qatlami daromadi ozgina kamayishi mumkin. Shu taraflama bo'lishi mumkin faqat bu. Yo, o'zi shunda ham ko'p zavodlarimiz foydasiz ishlayotganligi haqida aytilyapti. Hozir shuni aytaman, qarang. Monopol tashkilotlarimiz. Boy aytdim-ku, ya'ni hududda, ya'ni O'zbekiston bitta hududda bo'ladigan bo'lsak, bozordagi umumiy resurslarning juda katta qismi ma'lum bir foiz odamlarda to'planib qolganda. Demak, bu degani taxminan bir 90 ga 10 foiz olsak bo'ladi. Ha, taxminan 90 foiz. Taxminan bu. Ha, deydigan bo'lsak, bu nimadan dalolat beradiki, resurslarni qayta taqsimoti degan narsa bor-da. Resurslarni qayta taqsimoti adolatli bo'lganda odamlar qonni ham to'q, eni ham but bo'ladi. Xalq adolat yaxshi bo'ladi. Albatta. Adolatsiz bo'lganda savodchasini ko'tarish kerak. Gap shetdi. Adolatsiz bo'lganda kimdir boyib ketaveradi, kimdir kambag'allashib ketaveradi. Endi agar to'g'ri qayta taqsimot bo'lsa, siz aytmoqchi, yaxshi ishlamayotgan korxonalar, yaxshi ishlamayotgan davlat tashkilotlari yaxshi ishlay boshlaydi. Chunki unda rag'bat bo'ladi uje. Rag'bat bo'lgandan keyin, oylik yetarli bo'lgandan keyin unda raqobat paydo bo'ladi. Xodim samarali ishlashga, ya'ni produktivnost oshadi. Ya'ni effektivnost xodimni ish samaradorligi oshadi. Shuning hisobiga umumiy iqtisodiyotni ko'tarilishi ham shundan kelib chiqadi. Hozir ko'p sohalarda misol uchun ishlayotgan kadrlarni xususiy sektor bo'lsin, davlat sektorida borib so'rasangiz, nima uchun yaxshi ishlamayotganligini aytadiki, qancha oylik bersa shuncha ishlayapman deydi. Oylik yarasha ishlayapman. Xuddi shunaqa deydi. Bu juda ham kuchli argument. Bu nafaqat O'zbekistonda, istalgan yer yuziga borsangiz, kam ish haqqi berilayotgan joyda ish samaradorligi past bo'ladi. Bekordan bekorga bu iqtisodiyotni sinishiga olib kelmaydimi? Masalan, gap shu yerda. Iqtisodiyot ko'taradi. Ishga, ishchi agar potensiali yetarli bo'lsa, qilayotgan ishiga yaxshi samarali ishlayotgan kadr bo'lsa, shunga qimmat pul to'layotgan istalgan dunyodagi ekonomikani oling, qaysi birida bankrot bo'lgan? Hammasida rivojlanish bo'lgan. Yo'q, endi o'shanga yarasha bizda ichki mahsulotimiz bor. Oddiy misol, mana Singapur misolimiz bormi? Singapur misolini olaylik. Singapurni boshlang'ich holati O'zbekistonnikidan ancha nochor bo'lgan. Lekin hozirgi ko'rsatkichcha o'sha to'g'ri rag'batlantirish, to'g'ri ish haqqi berish hisobiga rivojlanish bo'ldi. Takliflarni o'sha oxirgisi, so'nggisi deyishimiz mumkin, ya'ni mehnat urumdorligi bo'yi bilan Alisher aka aytgan mehnat urumdorligini oshirish uchun mehnatga normal adekvat ish haqqi to'lanishini biz ta'minlashimiz kerak va o'sha raqobat muhitini, ya'ni administrativ choralarga to'g'ri keladi, yana kadrlar tizimida jiddiy islohot amalga oshirilish kerak. Ya'ni yaxshi, samarali, potensiali yuqori bo'lgan kadrlarni yaxshi haq to'lash yo'li bilan, rag'batlantirish yo'li bilan tizimga juda katta turtki berib yuborishimiz mumkin. Bu o'z navbatida iqtisodiyotda boyishiga va mehnat urumdorligi oshishi, umumiy boyliklarni yuqorilashiga olib keladi va inflyatsiyani pasayish ko'rsatkichlarini ta'minlashga asosiy rol o'ynaydi. Oddiy misol keltiraman. Bizni xorijda ishlayotgan o'sha muhojirlarimizni O'zbekistonga jo'natayotgan millionlab muhojirlarni pulini ekvivalentini oladigan bo'lsak, Hindiston yoki Belarusiyadagi aytishlik programmistlarni 1000 donasi ishlab topayotgan puldan kam. Millionlab muhojirlarni topayotgan puli 1000 dona programmistdan puli kam. Shundan kelib chiqishimiz kerakki, biz sohada kadrlarni, intellektual potensialni o'stirib borishimiz kerak. Uni o'stirish eng yaxshi yo'li uni rag'batlantirish. Tushunarli. Demakki, bugungi suhbatimizda ma'lum bo'layaptiki, biz nimagadir deyarli har doim bir xil xulosaga kelamiz, balki bu eng to'g'ri xulosa bo'lganligi uchun hamdir. Bizga kompleks islohotlar kerak. Barcha sohada birdek, aniq, ravshan
konkret reja bilan belgilangan, xalq manfaatlariga so'zsiz xizmat qiladigan kompleks islohotlar kerakligini ma'lum bo'lyapti. Albatta, yurtimizda amalga oshirilayotgan harakatlar, islohotlarga bo'layotgan harakatlar, tashabbuslar albatta kishini xursand qiladi va bu islohotlarni oxirigacha, yakunigacha yetkazish uchun hali har birimizdan, har bir fuqarodan bu amaldor bo'ladimi, vazir bo'ladimi, bu oddiy o'qituvchimi, cho'ponmi yoki mehnat muhojirimi halollikni, birdamlikni, aqllikni va bir-birimizni tushunishni talab qiladi va umid qilamizki, mana shu ko'rsatuvda bildirilgan fikrlar, takliflar ham mana shu yurtimizning rivojlanishida, rostmana bir rivojlangan davlatlar qatoriga kirishida ozgina hissa bo'lib qo'shilsa, biz o'zimizning vazifamizni bajarayapmiz deb o'ylaymiz. Biz bugun ko'rsatuvimizga tashrif buyurgan bizdan va aziz tomoshabinlardan o'zining vaqtini, eng asosiysi o'zining qimmatli fikrlarini ayamagan va bizga vaqt ajratib kelgan barcha mehmonlarimizga Mahalla telekanali nomidan, Fikrlar chorrahasi ko'rsatuv ijodkorlari nomidan va Mahalla telekanalining yurtimizning barcha hududlarida yashaydigan millionlab muxlislari nomidan o'zimizning sabiiy minnatdorchiligimizni bildiramiz. Studiyamizga yana bir karra xush kelibsiz deymiz. Barchamizni tinchlik, xotirjamlik, salomatlik va faylasi Viktor Alimasov ta'rifi bilan aytganda, fikrlash lazzati hech qachon tark etmasin. Xayr, salomat bo'ling.